Xabaringiz bor, joriy yilning 18-apreldan mamlakatimizda karantin qoidalariga amal qilish bo'yicha nazoratning yanada kuchaytirilishi haqida Respublika maxsus komissiyasining yig'ilishida qayd etilgan edi. Ommaviy axborot vositalari, internet sahifalari, ijtimoiy tarmoqlar orqali bu haqda uzluksiz ma'lumotlar, xabarlar berib borilmoqda. Ammo shunga qaramay, aholi o'rtasida o'zi va o'zgalar salomatligiga beparvolik, karantin qoidalariga bila turib rioya etmaslik holatlari ham afsuski uchrayapti. Samarqanddan muxbirimiz reportaji. Bir-biringiz bilan qo'l berib ko'rishmang. Agar siz karantin talablarini buzsangiz, ma'muriy javobgarlikka tortilishingizni eslatib o'tamiz. Ichki ishlar va boshqa jamoat tartibini saqlovchi organlar tomonidan mana shu kabi ogohlantirishlar quloqimizga chalinmay qolgan edi. Afsuski, epidemiologik vaziyat bu kabi chaqiriqlarni yana takrorlash kerakligini bildirmoqda. Bugun COVID-19 infeksiyasini yuqtirish holatlari ko'payib bormoqda. Shuning uchun ham 18-apreldan boshlab bir qancha cheklovlar yana hayotga tatbiq qilindi. Jamoat joylarida tibbiy niqobni taqib yurishga bo'lgan talab esa yanada kuchaytirildi. Ta'jubki, bu oddiy holatni bugun ko'pchilik mensimayapti. Nega tibbiy niqob taqmayapsiz? Bu axir o'zingiz uchun foydaku. Ha, endi taqmoqchi edim. Ichki ishlar xodimlari joylarda karantin talablariga amal qilmay yurgan fuqarolarni ogohlantirmoqda. Ularga tibbiy niqoblar tarqatib, mazkur holat ma'muriy javobgarlikka sabab bo'lishini bildirishmoqda. Karantin tartibini qo'pol ravishda buzib, qoida va qonunlarni mensimayotgan fuqarolar esa ma'muriy javobgarlikka tortilmoqda. Jarimaning 70%ini 15 kun ichida to'lasangiz bo'ladi. O'zbekiston Respublikasining Ma'muriy javobgarlik kodeksining 332-chi moddasi 1-prim moddasi asosida 70% to'laysiz xalbandidan. Aytish kerakki, karantin qoidalariga amal qilishning nazorati kuchaytirilishi natijasida bir qancha yangi cheklovlar joriy qilindi. Bulardan biri jamoat transportida 50%dan oshmagan holda odam tashishni ta'minlashdir. Afsuski, bu bo'yicha rasmiy ogohlantirishlarga qaramasdan Samarqand shahrida mazkur cheklovga amal qilinmayapti. Natijada nazorat qiluvchi va tartibni o'rnatuvchi organlar tomonidan reyd tadbirlari amalga oshirishga to'g'ri kelmoqda. Lavhani tayyorlash jarayonida bir narsaga e'tibor qildik. Bugun tibbiy niqobni juda ko'pchilik taqmaydi. Faqatgina ichki ishlar xodimlarini ko'rgan vaqtda yoki bo'lmasam kameraga ko'zi tushsa-ga tibbiy niqobni taqishmoqda. Aslida esa tibbiy niqob bizni koronavirusni yuqtirishimizdan anchagina foydali ekanligini mutaxassislar bugun bot-bot ta'kidlamoqda. Bas shunday ekan tibbiy niqobni taqib yurishni unutmang. Azizbek Qurbonov, Zafar Qo'shqorov, Samarqand, Yoshlar.